Salom. Ushbu videoda biz sizga ADS Consultancy saytida akkaunt qanday yaratishni ko'rsatamiz. Boshlash uchun saytning yuqori menyusidagi Mening hisobim bo'limiga bosing. Siz doimiy mijozlar uchun login sahifasiga o'tasiz. Ro'yxatdan o'tish uchun ma'lumotlaringizni saqlash uchun ro'yxatdan o'ting tugmasini bosing. Endi ma'lumotlaringizni kiriting. Ism, familiya, email manzil, parol va parol tasdig'i. Parol yaratishda quyidagi talablarga e'tibor bering. U kamida 12 ta belgidan iborat bo'lishi, katta va kichik harflarni o'z ichiga olishi kerak. Qo'shimcha xavfsizlik uchun harflar va raqamlar kombinatsiyasidan foydalanish tavsiya etiladi. Pastda siz Referral Number maydonini ko'rasiz. Bu bo'limni to'ldirish majburiy emas. Agar referral raqamlar qanday ishlashi va ular orqali qanday daromad olish mumkinligi sizni qiziqtirsa, bu haqdagi videomizni tomosha qiling. Ekranda ko'rsatma paydo bo'ladi va havola tavsifda ham bo'ladi. Shundan so'ng I'm not a robot tekshiruvini tasdiqlang, Terms va Conditions va Privacy Policy bilan rozilik belgilarini qo'ying va yaratish tugmasini bosing. Tayyor. Sizning akkauntingiz muvaffaqiyatli yaratildi. Ko'rganingiz uchun rahmat.